Aman, Ali, men sizlar bilan qayerqadir topolmayman. Hazil. Bugun sizlar bilan biz Minecraft beta o'yinida ularni ishni o'rganamiz. Hatto tekis joyda sizlar bilan Bu o'yinni tanishtirib o'tamiz. Sizlar bu o'yinga qiziqib ketyapsizlarmi? Ha, biz bu videoni olamiz. Hazil. Ishonib yurmanglar. Cho'chqa, pik. Pik. Pik, bing, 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 bing. Ha, chiqdi. Mana. Muhammad Ali, men do'stim Wi-Fi yoqadi. Keyin men точка yoqaman, ulanamiz. Internetda xohishinglar bilan yoqasizlar yo yoqmaysizlar. Lekin ulanasizlar. Kiryapsanmi? Hadi kirishni boshlayapti meniki. Yig'lataveryapti-da. Nima deyapsizlar? Klik qilaver, klik. Shu, iltimos, kanalga obuna bo'lib, layklarni tirsillatinglar. I'm sorry bo'lib qolaman, iltimos. Faqat urushda xayolinglarga ham keltirmanglar. Loading AP up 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 admin bo'ldi. Create. Hello, what's up, nigger? Qalaysan? O'zingsan. Qiz bola. Yo'q. Hali qiz bo'lamassan. To. Bu yoqqa tepamizdan hozir bormadi? Yo'q. Bugun 1.21 versiyasini o'rganamiz. O'rganib chiqamiz. Sen o'rgansan, men o'rganmayman. Bu bo'q rangli xalta. Buning ichiga masalan tortinglar. E, bilsa, bu to'g'ri ochdi. A bu jigarrang, bu jigarrang, bu jigarrang, oddiy rang bu. Oddiy rang tashlavardim, uzr. Jigarrang, bu jigarrang, jigarrang.